hurmatli talabalar bugun biz sizlar bilan tasviriy san'at texnologiyasi va nusxa ko'chirish fanida rangshunoslik tarixi va nazariyasi mavzusiga to'xtalib o'tamiz va quyidagi reja asosida sizlarga ma'lumot berib o'taman rang nima uning o'ziga xos xususiyatlari rangshunoslik faniga o'zining hissasini qo'shgan olimlar haqida ma'lumot ranglarni aralashtirish yo'llari haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman ranglarni tabiatda hosil bo'lishi tarqalishi va uning o'ziga xos xususiyatlari qadimdan san'atshunoslar olimlar va rassomlar diqqatini tortib kelgan rang haqida ilmiy tushuncha paydo bo'lmasdan oldin odamlar yorug'lik va ranglar nisbatini to'g'ri anglab yetmaganlar bu haqda jorjo vazari shunday deydi rassomlar avval faqat bir rangdan foydalanib ishlaganlar shuning uchun ham ularni grek tilida monos bir va xromo rang deb atalgan bu esa hali mahorat yo'lidan ancha yiroqda bo'lgan deb aytib o'tgan rang o'zi nima degan savol tug'iladi uni qanday xususiyatlari bor buyumlarni rangi nimani bildiradi nima sababdan ba'zi narsalar ko'kp boshqasi qizil yana biri yashil rangli bularning barchasiga sababchi o'z yo'lida hamma narsani yorituvchi nurlantiruvchi quyoshdir qorong'uda biz hech qanday rangni ko'rmaymiz ko'zga quyosh yoki elektr chirog'i nurlari yorug'lik to'lqinlari tushishi bilanoq ranglarni his qilish tuyg'usi paydo bo'ladi gyotining kashfiyotiga asosan rang aylanasida uchta asosiy rang mavjuddir bular qizil sariq va ko'k ranglardir ana shu ranglardan biriga ikkinchisini qo'shsak uchinchi rang kelib chiqadi bu esa hosila rang deb ataladi masalan sariqga ko'k rang aralashtirsak sariqga ko'k rang aralashtirsak yashil rang hosil bo'ladi shuningdek sariqga qizil rang aralashtirsak zarg'aldoq rang hosil bo'ladi qizil rangga ko'k rang qo'shib binafsha rangni hosil qilishimiz mumkin yuqoridagi ikki rang aralashmasidan hosil bo'lgan uchinchi rang turlari ham tusi ham har xil bo'lishi mumkin odam ko'zi qanchalik ko'p tusni ko'ra bilsa shuncha rang tusini aniqlash mumkin masalan sariq bilan yashil rang orasida sariq bilan yashil rang orasida yana bir necha sariqga yaqin yashilsimon rang tusi hosil bo'ladi rang spektri degan tushuncha ham mavjud bo'lib rang spektri bu kamalakdagi yetti xil rangni tushunamiz rang spektri va rang tuslarini hosil qilish haqida to'xtalib o'tamiz tabiiy holda ko'rinayotgan ranglar odatda spektr ranglari deb ataladi spektr ranglarning aralashuvi natijasida hosil bo'ladigan ranglar ranglarning aralashmasi deb ataladi ranglarning aralashtirish ikki xil rangdan uchinchi xil rangni hosil qilish hisoblanadi yuqorida aytib o'tganimdek spektr ranglar bu kamalakdagi 7 xil rang hisoblanib bu sariq rangdan binosha ranggacha bo'lgan kamalak ranglari hisoblanadi shunday qilib uch rang asosida yana uch asosiy rang hosil qilingan bo'lsa ular orasida yana bittadan hosil rang hosil qilsak o'n ikki kabi davom ettirishi mumkin o'n ikkita bo'lishi mumkin shuningdek topilgan ikki xil rang asosida har biriga oq ok, qora va ku' rang aralashtirib o'n ikki bo'lakchadagi rang tusini hosil qilsak jami bir yuz qirq to'rtta rang tusi hosil bo'lishi mumkin shuningdek kontrast ranglarni bir biriga aralashtirib rang aylanasida diametr chizig'idagi emas balki uning yon tomonlaridagisi yana bir qancha ranglar shkalasini aniqlash mumkin shu holda 500-600 rang turi va tusini ko'z orqali ajrata olish mumkin bu holda rassom palitrasining rangba rangligi va rangga bo'yligini kuzatish qiyin emas rangshunoslikda xromatik va axromatik ranglar degan tushuncha ham mavjuddir odatda rangni ko'rib his qilish ikki guruhga bo'linadi birinchi guruhi axromatik ranglar qora oq ok, kul rang keyingi guruhda xromatik ranglar qora oq ok, kul ranglardan boshqa barcha ranglar qizil pushti sariq yashil havo rang kiradi ana bu yerda ko'rishingiz mumkin demak ахроматический deganda axromatik ranglar tushuniladi rus tilida olingan bu yerda hozir demak qoradan oq ok ranggacha tuslanish darajasi barchasi bu axromatik ranglar xromatik esa rangga bo'y rangga to'yingan ranglar hisoblanadi bunda qizil zavallı, sarı, yeşil, kök, binafşa ve hokazola kıradı. axromatik ranglarga to'xtalib o'tamiz oq kul rang va qora ranglar hamda ularning har xil nisbatda aralashtirishdan hosil bo'ladigan barcha rang tuslari axromatik ranglar deb ataladi axromatik ranglarni bir biridan ajratishda yorug'lik kuchi muhim rol o'ynaydi shuningdek ranglar spektrining ko'rinuvchi qismidagi har xil to'lqin uzunligiga ega bo'lgan barcha ranglarni bir xil qaytaradi natijada yuza yorug'ligini qancha ko'p qaytarsa u shunchalik oq ok tusga qanchalik ko'p yutsa shunchalik qora tusga o'xshab ko'rinadi xromatik ranglar axromatik ranglardan boshqa barcha ranglar ya'ni biror rang tusiga ega bo'lgan ranglar xromatik ranglar deb ataladi quyosh spektrining barcha ranglari hamda ularning bir birlari bilan aralashuvidan hosil bo'lgan ranglar xromatik ranglarga kiradi xromatik ranglarning xromatik ranglardan asosiy farqi shuki ular tanlama yutish va qaytarish xossalariga ega ranglar xromati ranglardan farqli bo'laroq faqatgina yorug'lik kuchlari bilan emas balki nomlari tuslari jihatdan ham ajralib turadi ranglarni farqlash xususiyatlari har bir ran uchta xossaga rang tusiga rang, rang yorqinligiga bunda rang kam yoki ko'p yoki ko'p yorqinligi ko'zda tutiladi rang tu'yinganligida rang quyuqligida ega bo'ladi asosiy va qo'shimcha ranglar ranglar halqasida bir biriga ro'bara turgan rang dogchalari qarama qarshi yoki to'ldiruvchi ranglar deb ataladi ular ham o'z navbatida bir birlariga mutanosib bo'ladi va bir birlarini to'ldiradi to'ldiruvchi ranglar qator qo'yilganda muvofiqlashuv qonuniga binoan yana ochroq yoki yorug'roq bo'lib ko'rinadi aytaylik qizil rang yashil rang bilan yonma yon qo'yilsa boshqa rang qatoriga nisbatan yanada ochroq va qizilroq ko'rinadi o'quvchilarga ranglarning tuslari va to'ldiruvchi ranglar to'g'risida gapirganda ularni qanday yo'llar bilan hosil qilinganligini tushuntirib o'tish kifoya ularni o'quvchilar talabalar o'qituvchilar bilan birgalikda palitrada amalda tajriba qilib ko'rish lozim tegishli ranglarning uyg'unligi haqida gapiramiz tegishli ranglarning uyg'unligi bir xil asosiy rangdagi aralashmaning mavjudligiga asoslanadi rangli g'ildirakda aniqrog'i rangli g'ildirak tizimida tegishli ranglarning 4 guruhi mavjud sariq qizil ko'k qizil sariq yashil ko'k yashil 3 ta tegishli ranglarni qanday uyg'unlashtirishingiz mumkinligini ko'rib chiqing toza qizil qizil to'q sariq va to'q sariq uchinchi doiradan olingan bu ranglarning kombinatsiyasi nozik ranglar kombinatsiyasini bermaydi uş buran kombinasyası da uygunlikke erişiş üçün ba bu soyaların muazanatı, ranglarının tölgenliğine, yok ki en yengilliğine özgatırıp, ularni muvozanatlash kerak shuning uchun uchinchi doiradan qizilni ikkinchi doiradan qizil to'q sariq bir yoki ikkichi doiradan to'q sariq rangni olish yaxshiroqdir bundan tashqari siz ochilmagan ammo qorong'u rangni ikkita rangga qo'shishingiz mumkin ya'ni ularni to'rt va beshinchi doiralardan oling shunday qilib bir xil rangdagi bir xil to'yingan rang tonlari nozik rang kombinatsiyasini hosil qila olmaydi ammo agar siz uchta rangning bittasiga yoki ikkitasiga qorong'i yoki yo rang qo'shsangiz u holda ranglar uchinchi eng to'yingan rangga e'tibor qaratib uyg'un ravishda birlasha boshlaydi uyg'unlik konstruktiv qurilish prinsipiga asoslanadi ranglar rang g'ildiragiga yozilgan geometrik shakllarning uchlarida joylashgan uchburchaklar to'rtburchaklar beshburchak va ah, boshqalar ekrandagi quyidagi aylana diagrammasi orqali ranglarning guruhlarini ajratishingiz mumkin bizga ma'lumki tabiatdagi asosiy ranglardan bular qizil sariq ko'k ranglar bo'lib ularni aralashtirish yo'li bilan rangni chiqarib bo'lmaydi asosiy ranglarni bir biriga aralashtirib chiqarilgan ranglarni qo'shimcha birikma yoki bo'lmasa yasama ranglar deyiladi rangni aralashtirishning uchta uslubi mavjud bo'lib bular optik fazoviy va mexanik aralashmalardir optik aralashtirishga to'xtalib o'tamiz yorug'likning to'lqinlanish xususiyatlariga asoslanadi spektrlar kerakli ranglarga bo'yalgan doirani juda tez aylantirish yo'li bilan bu aralashmani hosil qilish mumkin ruschada bu смещение цветов deyiladi mexanik aralashtirish mexanik aralashtirish biz buyoqlarni palitrada qog'oz sathida mato yuzasida aralashtirganimizda sodir bo'ladi bunda biz ranglarning bir xil narsa emasligini aniq va ravshan ekanligini bilishimiz kerak rangning optik xususiyatlariga buyoq esa ximik xususiyatlarga ega ekanligini kuzatamiz fazoviy aralashtirish masofada ranglarning aralashuvlari odamning ko'z tuzilishida rang ajrata olish xususiyati bilan bog'liq bo'lib optik aralashuv qonuniyatlari asosida sodir bo'ladi o'quvchi yoki talaba biron bir asarni yaratish jarayonida ranglarning fazoviy aralashuvlarni nazarda tutmoq hamda ma'lum bir masofadan turib tomosha qilib kuzatishni hisobga olmog'i lozimdir rang aralashmalari quyidagi rang aralashmalari mexanik aralashmalar hisoblanadi bunda biz guash akvarel yoki boshqa xil buyoq turlari orqali ranglarni qo'shish orqali rang hosil qilishimiz mumkin masalan birinchisi qizil rangga sariq rang qo'shilish orqali zarg'aldoq zarga rang hosil bo'lyapti qanchalik sariq rangni ko'proq qo'shsak shunchalik rangimiz ochlashib boradi yoki qizil rangga ko'k rang qo'shish orqali binavsha rang hosil qilishimiz ko'kka oq ok rang qo'shish orqali moviy rang hosil qilishimiz qizilga oq rang qo'shish orqali pushti rang hosil qilishimiz kabi ok misollar keltirmoqda смещение цветов ranglar aralashuvi arala va hokazo hurmatli talabalar sizlarga uyga topshiriq a 3 formatda akvarel buyum'i orqali ranglar hosil qilishni mashq qiling xuddi shu diagrammaday aylana shaklda ranglarni qo'shish orqali o'zingiz mustaqil ravishda boshqa har xil turdagi ranglarni hosil qilishga harakat qiling e'tibor uchun rahmat xayr sog' bo'ling